Assalamu alaikum azizlerim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bizim efirimiz keçe oxşamadı. Şuning uchun bugün efirni qaytib qo'yyapmiz azizlerim. Assalamu alaikum. Hammaga salom. Assalomu alaykum. Nargiza, shu yerdamisiz azizam? Assalomu alaykum. Salima azizam, yaxshimisiz? Aha. Shu yerda bo'lsangiz, Nargiza, yuboring anaqaga efirga. Efirga ruxsat yuboring Nargiza. Men sizga hozir qabul qiling. Nargiza. Ustazım. Assalomu alaykum. Sizni ko'rmayapman. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nargiza. Yaxshimisiz? Sal ekraningizni rahmat. Teparoqqa ko'taring. Biroq chiroyli ko'rinyapsiz. Sal ekranni, sal ekranni teparoqqa ko'taring Nargiza iltimos. Telefoningizni ekranini. Men telefondaman ustoz. Ha, telefonda ekranini sal teparoqqa ko'taringdi. Mana men ko'taryapman. Ko'ryapsizmi? Mana shunday qilib, mana. A, всё. Вот так, да? Да, bo'ladi ustozim? Да, да, juda ham yaxshi bo'ladi. Nargiza azizam, o'zingizni tanishtiring obunachilarimizga. Avvalambor assalomu alaykum ustozim. Assalomu. Sizni ko'rganimdan xursandman. Har doimgidek go'zal energichnisiz. Onam deganman, onam deb bo'lib qolgansiz. Allohga behisob shukr, bugun mana ulanish nasib qildi. Kecha ulana olmadik. Men kelajak insonlari akademiyasi treninglari, prof kurslari bitiruvchisi deydimi, hali yana davom etayotgan treninglarim bor. Abdukarimova Nargiza Akramjonovna bo'laman. Yil boshida, yanvar oyida o'zi sizni noyabrning oxirlarida taniganman ustoz. Noyabrning oxirida tanib, sizni 2 oylar vrodi bi kuzatib, bepul YouTube'dagi bepul webinarlaringizni ko'rib, qanaqadir qalb ustozimni topgandek bo'libmi, bilmayman, ichimda tug'yon uyg'onib, treninglaringizga yozilmasam bo'lmaydi degan menda qanaqadir uyg'onib qolganda, ichimda nimadir savollar qiynagansiz o'sha vaqtda. Ya'ni qandaydir sabab ustoz to'g'risini aytsam, bepul darslarni ko'rganingizda qandaydir sabab bo'lgan bo'lishi kerak, to'g'rimi? Yaxshimas holatda bo'lganman ustozim. Yaxshimas vaziyatlarda bo'lganman. Allohning sinovlarida bo'lganman. U paytda sinovlar deb o'ylab yurganman, lekin aslini olganda sizning treningingizga kelib o'qib, o'qishni yarimida uje bilimlarni olganimdan keyin bildimki, bu meni o'zimning ichimdagi dasturlarim bo'lgan ekanda. Mening ichki dunyoyim tashqi dunyoda aks ettiravergan ekan. Uni men uje keyin anglab yetdim. Yaxshimas holatda bo'lganim qanaqa. Men shu yerda ozroq tushuncha berib o'tmoqchiman, Nargiza, uzr. Nargiza, bizning ilohiy ayol treningimiz haqida gapiryaptilar. Va ilohiy ayol treningimizga kelishidan oldin Nargiza ayollikni, ayollik qabul qilish borasida va ayollik borasida Nargizada yaxshi emas holatlar bo'lgan. Mana shu holatlar haqida ozgina to'xtalib o'ta olasizmi azizam? Albatta ustoz, mandachi yaxshi emas holatlar desamchi qanaqadir hozir o'ylasam xato bo'ladi. Hattoki meni ko'zim ochiq ko'r bo'lgan ekanmanda. Ko'zim ochiq, lekin ko'rman. Dunyoni
hammaga nimadir isbotlagim kelgan, kuchliligim isbotlab qo'ygim kelardi, atrofdagi insonlarni o'zgartirgim kelardi, o'zimnikini ularga как по-русски говорят, провокация қилардим. Кейин арзимаган нарсага исён кўтариб йиғлардим. Hattoki shunaqangi vaziyatlar bo'lgan, Allohga ham ison keltirib qo'yib, Allohim nima yomonlik qilganmanki, menga shunchalik qilding, menga shunaqalarni beryapsan. Sizni treninglaringizga qiziqib yurgan paytimda Sampida bolnitsada yotardimda o'sha paytlarda. Nima bo'lgan? Keyin уже mana o'sha paytda men 12 yilda homilador bo'lib, orada 12 yil uzilishdan keyin homilador bo'lib, shu 12 yil kutgan farzandimni ham o'zimni negativ dasturlarim bilan, qo'rquvlarim bilan 900 gram farzand tug'ib qo'ydim-da o'sha paytda. Keyin o'sha farzandim bilan 2 oy Sanpida yotishga menga to'g'ri keldi. Endi o'sha paytda ko'ring, inson qancha o'zi bilan o'zi yolg'iz qolganda, o'zida bo'layotgan kechilmalarga qanaqadir yo'l izlab qolar ekanda, уже siz menga darslar mobaynida bu narsani tushuntirgansiz. O'zing o'zgarmasang, vaqtlar keladi, o'zgarishga majbur bo'lib qolasan. Shunaqangi hayotingga darslar kirib keladi, o'sha darslarni orqasidan majbur bo'lib qolasan o'zgarishga deganingizda anglamaganman boshida. Keyin mana shu bilimlardan keyin, texnika raskopkalardan keyin anglab yetyapmanki, a, demak, o'shanda уже bolnitsada menga haqiqatdan ham bo'lganki, shu darajada уже portlash bo'lganda, yo'q. Men o'zimga hech narsaga ruxsat bermaganman, ustoz. Mehrga, muhabbatga doim kutganman. Ayol treningini olgan bilimlarim bilan hech narsani kutishim kerak bo'lmagan ekan hayotda. Faqatgina berishim kerak bo'lgan ekan. Shuni tushundimki, beminnat bo'lish kerak ekan. Allohning yaratgan har bir bandasini yaxshi emas vaziyatda bo'ladimi, yaxshi vaziyatda bo'ladim, ularni boricha qabul qilishim kerak bo'lgan ekan. Ammanda esa isbotlash kerak bo'lgan hamma narsani. Qanaqadir hattoki hayotimda mana hozir уже o'qib, Alloh bilasizmi ustozim, qancha sizga minnatdorchilik bildirsam ham bebaho bilimlarni menga ilohiy ayol treningida siz ulashdingiz-da. O'ylab qarasam, o'sha paytda hattoki 150 dollarga o'zimga ruxsat bera olmagan ekanman, ilohiy ayolga o'qiganim. A, уже o'qiganimdan keyin bildimki, to'xta, sen insonlarning bilimini insonlarni yillab yiqqan siz ham hayotiy tajribalaringizdan shu narsalarni anglab yetdimki, bilimlarni yig'ib, tabib qachonki tabib boshidan o'tkazganda tabib. Mening ustozim shuncha narsalarni boshidan o'tkazib, biz ayollarga yaxshilik qilib, bebaho bilimlarni yaratib qo'ygan ekan-ku, nima uchun? Hattoki men o'zim o'shanda ozgina aybdor his qildim. Nega men ustozimni kurslarini baholadim boshida, nima uchun 150 o'qimayman, 150 dollar qimmat ekan, arzon, shunaqalar gapirardim-da ustoz. O'ylab qarasam, ustozimni trening raskopkalari, har bitta ongimiz, bolaligimiz, otamiz bilan ishlashimiz kerak bo'lgan, biz kechirishimiz kerak bo'lgan insonlar hayotimizda blok bo'lib, meni yuragimda, ongimda yashayotgan ekan. Men hozir qanaqa aytaman, musor ko'tarib yurgan ekanman ustoz, musor katta katta og'ir og'ir toshlarni ko'tarib yurgan ekanman. Keyin уже anglab yetdim darslaringizdan keyin, ayniqsa har bir mana haftasiga bir marta bizga tahlil darsi qilib berasiz, Alloh rozi bo'lsin. Vaqti kelsa bir soatga deysiz, biz bilan 2 soatlab tahlil darsida qolib ketasiz, 2,5 soatlab ana o'sha tahlil darslarida ham dunyo dunyo o'zimga anglashlar olamanda. Doim aytardim, ustozim menga Allohni yanada tanitishni, Allohga yanada yaqin bo'lishni, Allohga hammasi osonligini shundoq ko'rsatib, isboti bilan. Keyin sizni nimaga sevganman, hozir gap esimdan chiqib qolmasin, bepul webinarlaringizni ko'rib yurganimda har bir narsani isboti bilan keltirib berardingiz-da, har bir bilimni isboti bilan. Paloncha ustozda o'qiganman, ochib ko'ringlar, internetda bu narsa bor yoki bo'lmasam u narsa bor. Har bir narsani isboti bilan keltirib berganingizdan keyin o'zimga o'zim aytganimda, meni ustozim isboti bilan shuncha narsani keltirib berdi, isboti bilan shuncha bilimlarni bizga beryaptilar. Ustozim 9 yildan beri shu narsani ustida.
mana meni qalb ustozim yozilishim kerak deb 3 kun bankka qatnaganman pul o'tkaza olmasdan boshida. Nimaga Sitoraga aytardim bizani adminimiz Kiana admini mana Alloh rozi bo'lsa ulardan ham juda ham katta imkoniyatlar yaratib berdi. Siz bilan bog'lanishlarga yordam berdi. Mani tushimga kiribdi ustoz. Men o'zimga shunchaki ruxsat bermaganman. Siz bilan gaplashib, mana shunda efirlarga chiqish, 9 oydan keyin hayotim 180 gradusga o'zgarishi, erimni telefon qilishlarini kutib o'tirardim. Onasi, "Yaxshimisan?" deb bir og'iz aytsa nima qilar ekan, ha? derdim-da. Hozir bo'lsa azginagina o'zim xabar olmay qolsam onasilab telefon qiladi. Ya'ni turmush o'rtog'ingiz ham o'zgardi. Hayotimdagi atrofimdagilar hammasi o'zgardi. Dasturlarimni ilohiy ayolning texnik raskopkalarini qilib, dasturlarimni o'zgartirdim. Keyin bir narsani anglab yetdim, doim siz gaplaringiz quloğimda turadi. Natijani Allohga topshiringlar, hech qachon natija kutmanglar. Natija siz o'qimasdan turib men sizga bergan texnikalar hech qachon yordam bermaydi. Har doim qarz ikki qo'ldan chiqadi. Sizdan harakat, mana siz ham harakat qiling. Qo'shimcha vazifalarni bajarardim. Soqotlab bajarardim vaqti kelganda. Boshda menga qanaqadir osonmasdek tuyuldi. Xuddi men ko'p mehnat qilib qo'yayotgandek tuyulardi-da. Uje keyin ikkita darsdan keyin anglovimni olganimdan keyin men sizdan oldin ham bir ikkita ustozlarda o'qiganman. Qanaqadir ongim isbotini ko'rmagandan keyin tortolmadi-da qalbim, boshqa tortolmadi-da. Keyin o'sha bansada yotganimizda yonimdagi sherigim Nargiza juda ham chiroyli gapirar ekansiz. Siz shunaqa nima faqatgina azgina harakat qilib Allohga topshirishdan aq qiling. Men Tale ustozi podpishiklariman doim kuzatib boraman. Shu insonni bir marta quloq soling, prямой efirlari bo'ladi deganda, как раз o'sha kuni menga taklif qilgan. Shunda bitta xonada Sampida yotibmiz, 5ta ayol hammamiz shu vaziyatda borganmiz. Bolamizni oldiga 1 soatda bir marta kirgizadi. Prямой efiriz boshlandi kechki payt. Eshitib o'tiribmanda insonlar sizga savol beryapti. Men o'zimni hayotimdagi savollarimga javob olishni boshladim. Bir ongimga tepdi, ikki voy mana ong ko'ryapti-yu, bilyapti-ku. Men doim ustozlarimdan so'raganimda qanaqadir chala javob bo'lgandek bo'lardim-da, yarimida qolib ketar. To'xta dedim men bularni. Keyin prямой efiriz menga qanaqadir yetmagandek bo'ldi-da ustoz o'shanda. Sizni yana eshitgim keldi-da, qalbim tortdi-da shu tomonga. Ana undan keyin YouTube'da tekin bepul webinarlaringizni ko'rishni boshladim. Bebaho webinarlarni ko'rish boshladim. Ilohiy ayol 1, ilohiy ayol 2, shukronalik webinarlari. Ilohiy ayol 1, 2 lardan shunaqa katta hali yozilmasimdan dedim. Shunaqa katta bomba anglashlar olib turibman. Yozilsam demak menda juda ham zo'r bo'ladi. Men shu ilohiy ayolga yozilishim kerak. Bu yerda bir gap bor, ilohiy deb qo'yibdi. Nimadir bor. Rosa ustoz xohlab yozildimda keyin. Dedimda o'zimga ruxsat berib yubordim. Endi o'zgarishlarni atrofimdagi bo'layotgan o'zgarishlarni, biznesimdagi bo'lgan o'zgarishlarni o'zimga cheksiz kelayotgan, men cheksiz deyman-da ustoz, kelayotgan sovg'alarni chegarasi yo'q. Ishonasizmi? Men oldin o'zimga ruxsat bermagan ekanman-da, o'zimni loyiq emasman deb o'ylar ekanman. Doim o'zimni ko'rinishimdan mana hozir men juda ham go'zalman. Men o'zimni sevaman. Ilohiy ayol texnikalardan keyin nimani qabul qila olmaganman? Qabul qila olmaganman. Ilohiy ayoldagi birinchi, ikkinchi texnikalarda ayollikka ochilish, ayollikni qabul qilishda ildizimni topib olganman-da. Mana men kim bo'lishim kerak. Mana men kimman, qanaqa ayolman. Borimcha qabul qilishni boshladim. Ayollikka birinchi bo'lib ochilib, hamma qo'shimcha vazifalaringizni qildim. Qarabsanki, ustoz, siz aytardingiz, 2 oyda dasturlanadi qizlar, harakat qilsanglar 2 oyda dasturlanadi. Men 3 oyda dasturlandim, shunaqangi zo'r dasturlandim, anglashlarni olishni boshladim-da. Nimani hayotimga ayollikka qabul qilishda o'zim xohlagan narsamni ochilishda
etken narsa vazifelerde yazardım da man şunaqa bo'lish xohlayman. Man şunaqa beminnat ilohilikka ochilish xohlayman. Man suyukli rafiqa bo'lishni xohlayman. Sevimli qaynona kelin bo'lishni xohlayman. Farzandlarim ustiga onasi biznesda ochilishni xohlayman. Yozardim da birin ketin birin ketin kutilmaganda kutilmaganda hayotimga kirib kelishni boshladi da. Sürprizler kırıp gelişti başladı. Biznesimden kutulmayan taklifler kırıp gelişti başladı. Kaysı bir ne uksuz çiksiz de çiksizlikke açıldım. Biminnatlikke açıldım. Doğayım derslerimizi tahlil derslerde şuna kadar kub yapırgim keledi. Rahmetler ait kim keledi de. Koyanlarını hürmat kıyan halette. Neticelerimle buluşamam. Ulanyam iş ulayam bo'lishsin. Ulayam mandek yangi kirib kelganlar bor ichida. Mandek savollariga javob topa olmayotganlar bor. Savollariga javob olsin deb doim ichimdagilarni ayta olmasdim-da. Hozir qaynab kelyapti-da ustoz. Yorilib, qaynab-qaynab kelyapti-da. Doim atrofni o'zgartirishga harakat qilgan ekanman-da. Xato qilganman-da ustozim. Lekin şu narsani siz anglatdingiz, doim siz bizga motivatsiya bergansiz-da. I haqiqatan ham sizda bir bor-da, Alloh sabab chiqib qo'ygandi, qanaqadir ilohiylik energiyasi bor. Doim sizni darslaringizdan keyin, tahlildan keyinchi yana qanaqadir energichni bo'lib, yana ham anglayman-da, sevimliligimni anglashni boshlayman. Bu dunyoda borligim o'zi baxtligim ustoz menga anglatib qo'ydi, Allohim sabab chiqilib. Haqiqatan ham mo'jizalarga ishonishni boshladim. Har bitta sizdagi iloji bo'lsa, mana trening kurslaringizni qoldirgim kelmaydi-da. Qoldirmay chaqalog'im bilan, sampidik qayotgan go'dagim bilan siz bilan bog'lanib ilohiy ayolga yozildim-da. U menda mana shunchagina bolacha edi. Allohdan har kuni so'rardim, yashab ketish kerak, yashab ketish kerak, Allohim, yashab ketish kerak. Kurashardim. Keyin o'sha hatto ketgan webinarlaringizdan keyin bildimki, Allohga topshirish kerak ekan. Robbim bilan kelishish kerak ekan. Aqlim bilan ishlashim kerak emas ekan. Qalbim bilan ishlashim kerak ekan. Qalbim xohishlariga quloq solishim kerak ekan. Ustoz 36 ga to'lib bolaligimga biror marta qaytmagan ekanman. Ilohiy ayolda texnikasida, bolalik bilan ishlash texnikasida bolaligimga qaytib men shunaqangi yig'ladim. Shunaqangi yig'ladim. Men bu hayotimda bolalarcha quvonishni, bor narsani bolalarcha xursandchilik bilan qabul qilishni esimdan chiqarib qo'ygan ekanman-da. Shu narsalarni anglab yetdim. Bolaligimni top oldim, qalbimga joylab qo'ydim. Axir u men edim. Qayerda dur 36 yil yotgan men edim. Men shularni anglamaganman, ustozim. Ishonasizmi? Otam meni 4 yoshligimda vafot etgan, ota bilan ishlash texnikasida o'ylaganman. Otam 4 yoshimda vafot etgan bo'lsa, otamdan menda nima blok qoladi? Ha, otam bilan men hech qanaqa blogim yo'q. Yo'q. Texnika shu darajada kuchli edi, shu darajada. Qandoq sizga Alloh bunday ilohiylik anaqasini berib qo'ygan? 4 yoshlik farzandda otadan shunaqangi xafachiliklar bo'lgan ekan. Sizni o'lishga haqqingiz yo'q edi. Siz o'lmasligingiz kerak edi. Siz farzandingizni tashlab ketmasligingiz kerak edi. Biz sizni sog'inyapmiz-ku. Sizga biz muhtoj bo'lyapmiz-ku. Onam qiynalyapti-ku degan o'y-xayollar otam bilan men to turmushga chiqib ketgunimcha urushgan ekanman. Xayolan, ruhim bilan urushgan ekanman. Mana to'yim bo'yapti. Yana yetishmovchilik. Mana men o'qishga kirishim kerak. Onam epla olmayaptilar, qila olmayaptilar. Otas, dadas siz o'lishingiz kerak emas edi. Siz o'lishingiz ana shularni qo'yib yubordi. Mana otam o'lgisi kelganmidi? Ular shuni anglab yetdimki texnikadan. Ongim shu narsani ko'rdiki, ular o'zlarini hayotlarini imtihonlarini o'tagan ekanlar. Allohni bergan umrida yashagan ekanlar. Ularni o'lgisi keldi, kelganmi? Shiringina farzandlarini tashlab ketgisi kelganmi? Kelmagan ekan. Men xato juda ham katta xatoliklarda yashagan ekanman. O'ylayapman, institutlarga o'qishga kirsam, men ham faloncha inson bo'lib ketardim. Unaqa bo'lib ketardim. Aslini olganda hech qaysi institutda berilmaydigan,
ololmaydigan 36 yillik hayot tajribalarimda men hattoki ongimga kirib chiqmasligini ham dast tushimga ham kirib chiqmagan bu hayotda ayollik energiyasini balansga qo'yish, kechirish, shunaqangi go'zal texnika raskopkalar, bilimlar bor ekan. Men ilohi ayoldan anglab yetdim shu narsalarni. Qancha rahmat aytsam kam, qancha gapirsam kam. Shuncha institutlarda ololmagan 36 yilda tajribada, tajribalarimda hattoki ko'ra olmaganlarimni nahotki men shu ilohi ayolni shu texnika raskopkalardan men butun 36 yilga orqaga qaytib bor xatolarimni tortib olib, har bittasining ustida ishlab to'g'irlashga harakat qilib, shuning ustida ishladim ustoz. Молодец. Bu narsadan men baxtliman. Siz bilan faxrlanaman. Men uyg'onaman ustozim. Allohga aytaman. Shunaqangi shukronaliklar keladi, cheki yo'qda. Endi bildimki, qanchalik shukronaligim ko'p bo'lsa, Alloh beraridan qismas ekanda bandalarni. Biz har doim negativni, yaxshi emas vaziyatlarni ko'rar ekanmizda. Ustoz ilohiy ayoldagi dasturlar negativ. Dasturlar haqiqatdan. Ustoz, mana ilohiy ayolda siz bizga 4 ta video sovg'a qilib bergansiz-da. Boshida so'z kuchi 1-2 bor. Boy bo'lish nimasi bor, videolari bordi. Sizlar shuni ko'rib turinglar. Mana shu narsalarni o'zingizlarga kerakligini olasizlar. Albatta bunga ishonaman deb yozgansizlarda. Oldin yozgansiz ustoz uzr. Videoni ko'rdimda so'z kuchini, qudratini qanchalik chiroyli tasvirlab qo'yganingizni anglaganmanda. Hali men texnika raskopka boshlamadim. Uzr shu darajada menda anglash bo'ldi-da. A, demak, hattoki men og'zimdan chiqayotgan so'zlarga ham e'tibor berishim kerak ekan. Bu degani ustoz nimani o'rgatyapti? Tiling bilan ham hattoki o'zingni hayotingga emas, hattoki atrofingga energiyani ham tarqatmagin. Yaxshi emas gaplaring bilan. Insonda bekorga aytmas ekanda yaxshi gap bilan ilon izidan chiqadi deb bekorga aytmas ekanda. Tilim yaxshi gapirishga, yaxshi narsalarni o'ylashga xayolim. Yaxshi narsalar bilan qo'limdan kelmasa, xayolan bo'lsa ham muhtojlarga sovg'alar berishga o'rgandim. Qalbim ochildi shu narsalarga. Hech bo'lmasa xayolan bera olaman-ku. Alloh shuni qodir qilib qo'yganingga shukr. Shuni anglatganingga shukr. Qo'limdan kelsa, endi ehsonni hech qachon aytib qilinmaydi. Bu qo'ling bilan bu qo'ling bilmasin deydi berganingni. Shunaqangi men o'ylardim-da, ehsonlar qilsam, Alloh meni baribir bunga hali loyiq ko'rmaydi. Ilohiy ayoldan keyin mana dasturimni o'zimga ruxsat berganimdan keyin o'zgartirganimdan keyin men ehsonlar berishga boshladim ustoz. Insonlarni xursand qilishga boshladim. Ularimda qaraydi Nargiza yuzingizdan nur yog'ilyapti. Nargiza ochilib ketibsiz. Nimadan deb qo'yaman o'zimga o'zim. Men haqiqatan o'zimni shunaqa deb o'ylaganimda avvalda unaqa deb o'ylamasdim. Men unaqaman. Mani erim unaqa. Mani erim yaxshi gap gapirmaydi, qaynanam unaqa deydi, qaynanam bunaqa deydi, hech qachon rozi bo'lmagan, o'zi uni qachon rozi qilsa bo'ladi, umrida rozi bo'lmaydigan bu xotin, shuncha qilsang ham bilmaydi, bundan keyin ham bilmaydi, shunaqa o'ylab yurar ekanmanda. Hozir nima bo'ldi? Qaynonam bilan juda qattiq qo'l ayolda ular endi, juda ham qattiq qo'l ayol bo'lganlarda. Juda yig'lab xafa bo'lardimda, hayotimda borligidan xafa bo'lardimda, rosa yig'lardim. Endi o'ylab qarasam, agarda qaynonam shunaqa menga qilmagan bo'lganda, men bunaqa o'zgarmagan bo'lardim. Menga u ustoz bo'lib kirib kelgan ekan. Ustoz bo'lib. Bilmagan ekanman shuni. Endi ilohiy ayoldan keyin o'tirib qaynonam bilan ham raskopkalarda ishlab o'zimni bloklarimni topganimdan keyin qaynonamga har doim minnatdorchilik bildiraman. O'ziga ham bir kun yorildimda aytdim. Ayajon dedim. Oldin men sizdan juda ham xafa bo'lardim. Juda ham yig'lardim. Sizga bildirib yig'laganim bor, bildirmasdan yig'laganim bor.
yuzizga eta olgan xafachiliklarim bor, eta olmaganlarim bor. Endi o'ylab qarasam, siz meni hayotimda juda ham katta ustozim bo'lgan ekansiz. Sizga rostayam katta rahmatlar aytaman hayotimda menga ustozlik qilganingiz uchun. Siz meni hayotimda o'sha vaziyatlarda bo'lganingiz uchun. Agar siz bo'sh qo'yib tashab qo'ygan bo'lganingizda, demak men kurashish nimaligini. Bir umr bloklarim bilan, toshlar bilan, og'ir musor yuklar bilan yashashim kerakligini bilmani ko'tarib yurib shu holatda yashab o'tib ketaverardim-da. Bilmasdan o'tib ketgan bo'lardim dedim. Siz menga shu ustozlikni qilmaganingizda. Endi hozir ulardan ham minnatdorman. Ular ham o'zgardi. Bansada yotganimda bilasizmi, menga hali men yozilmadim. O'sha menga iloh xayolda shunaqa anglashlar kelishdi boshladi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, joning sog' bo'lsin bolam. Bolalaringni boshiga omon bo'lib, esalomon shu ostonamdan kirib kelishingni xohlayman dedi. Qaynonangiz shunaqa yig'ladi. Qaynonam aytdi, shunaqa men zloy bir qanaqadir ilon derdim-da, ilon juda ham qo'rqinchli xotin bu deb shaqa etardim-da. Qaynon qarang-da, men qancha negativ tarqatgan sarim atrofimga. Iloh xayolda anglaganman-da shuni. Shu men hayotimga juda ham kuchli energiya vibratsiya bilan kirib kelaverganda bilmaganman-ku endi. Pozitivni hech bir turini ko'rmagan, bir donasini ham ko'rmaganman o'sha paytda. Endi o'ylab qarasam, qancha men noligan sarim, ular menga o'sha ichimdagi nolishimmi, ichimdagi dasturimmi zo'r qilib rol ijro etib bergan ekanlar menga. Ko'rsatib bergan. Shuni ham men bilaman. Ko'rsatib bergan. Juda ham chiroyli. Endi dasturimni bugungi kunda qanday munosabatlarda sizlar? Bugungi kunda ajoyib munosabatlar. Ajoyib va super munosabatlar. Ertalabdan yaxshi gapirish, yaxshi mehr ulashish, farzandlarim bilan ham juda ham chiroyli ochilib ketdik. Ular ham uje ular menga qo'shilib ilohiy ayolni bilaman. Men ichimda qanaqa dasturlarni olgan bo'lsam, men ularga aytmayman, sen shuni qilishing kerak shu dasturni. Ular mandan ham oldin oladigan bo'lib qoldi-da uje. Chunki men o'zimni o'zgartirmadim. Ko'rganini qiladi-da, qush inida ko'rganini. Ona o'zi. Ha, men farzandlar o'zi o'zgaradi. Aytadi-ku, farzandingni tarbiya qilmagin, o'zingni tarbiya qil deydi. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Agar ota-ona o'zini o'zi tarbiya qilsa, qush inida ko'rganini qiladi. Ya'ni xohlasak ham, xohlamasak ham farzandlarimiz bizga o'xshagan bo'ladi. Biz o'zgarsak, ular ham o'zgaradi. Va sizda xuddi shu narsa bo'lganda axir. Ustoz yana bir narsani juda ham katta anaqa o'zimga har doim ichimdan sizga sevgi yuboraman-da. Mayli, ustozim men hozir bog'lana olmasa ham, sizda endi necha mingta o'quvchi, siz haligacha o'qiysiz, izlanasiz, bizga yangiliklarni berishga harakat qilasiz. Qalban sizga sevgi yuboraman, minnatdorchilik bildiraman. Sizni energiyangizga ulanishga harakat qilaman, ongimga ko'rsataman-da shu. A, bo'ldi, ko'rmasiz. Endi men shu narsani anglab yetyapmanki, men ilohiy ayolga kelib o'zimni emas, u bitta o'zimni o'zgartirib emas, men bolajonlarimga, atrofimdagi qarindosh urug'larimga ham yaxshilik qilmanda ustozim. Ular ham xuddi shu vaziyatda mandan ketgan farzand qanaqa bo'lardi birovni uyiga borgandan keyin. Demak, men uni ham kelajagini yaratyapman o'zi. Demak, men o'zgardimmi? Meni dasturim o'zgardimmi? Men ularga yuqtiryapmanmi? Ular men bilmagan holda ular efir tushib ketdi. Ozroq kutamiz Nargizani. Nargiza, bo'ldi. Eshitdim, ustoz, uzilyaptimi? Sal uzildi. Siz meni eshitdingizmi? Yo'q, uzilib qoldingiz, Nargiza. Endi men shu ilohiy ayoldagi energiyalar, ayol o'zini energiyasini balansga qo'ygandan keyin o'zidagi energiyadagi kuch qudrat bilan hayotiga har bir narsani
qalbi nimani xohlasa shuni tortib olish kuch qudratiga egaligini anglab ketdim-da shu narsadan. Shu darsliklardan, shu texnikalardan. Men o'zimcha o'yladim, shunchasi ishlayapti-ku, davay dedim, o'zimga ruxsat beraman dedim. Men dedim, qo'shimcha yana menga 20 million puli bir oyda kelishga ruxsat beraman. O'zimga o'zim shunaqa etdim-da endi. Sinab ko'rmoqchi bo'ldim-da. Tap etib telefon bo'yapti. Oradan bir kun vaqt o'tmadi. Prosta ongim bilan o'ylab o'tib ketdim, bo'ldi. Va bittasi aytadiki, o'zimizni qarindosh, men tekstil ochmoqchiman dedi. Sizni sherik qilmoqchiman. Xo'p, qancha daromad bo'ladi? Sizga 5 million daromad ajrataman. Siz shunaqa qilishingiz kerak, sizdan ugina, mandan bugina. Kelishuv asosida ishlaymiz. Voy, shunaqa xursand bo'ldi muftozim, hali ochilmu. Sразу o'xshab ketdi, bir kunda. O'shanda bildimda texnikalarni, raskopkalarni, men ko'tarib yurgan musorlarni tashlab yorgandan keyin bu narsa qay darajada kuchli ishlashini angladimda. Bitta niyat qildim, o'xshadi. Keyin aytdim, to'xta, zo'r narsa ekan-ku. Nahot Alloh bizni shunchalik kuch qudratga ega qilib yaratib qo'ygan ekan. Ayolni ustozim bekorga yaratuvchi demagan ekan. Men sizni tekin webinaringizni ko'rganimda ongim shu narsani olganda ayol kishi yaratuvchi bo'ladi. Biz yaratuvchimiz. Agarda biz bilganimizda edi biz qanchalik kuch qudratga ega ekanligimizni. Ehe, biz nimalar qilmagan bo'lardik? O'zimizga nimalarga ruxsat bermagan bo'lardik? Degan so'zingiz menda o'sha insight bo'lib keldi-da. Mana ustozim shu joylarini aytgan. Mana biz qayta kuch qudratga egamiz. Hamma sog'lomsizlikni o'zimdan ketqazdim ustozim. Davleniyani bitta dori tabletkasiz o'zimdan umuman batamon yo'q. Ustoz, eshitilyapti? Ha, mana hozir qaytdim. Ulandingizmi? Ulandingizmi? Ha. Davleniyani bir dona tabletkasiz o'zimdan ketqazdim. Ishonasizmi? Men shunaqangi bir mana shu stress holatlarda yashagan ekanman. Mana shu davleniya meni shunaqa qiynar ekan. Men davleniyam chiqib ketgan paytda shunda boshim ushab turardim-da, o'lib qolsam kerak. Kim meni tepamga kelardi-da, skori chaqirishardi. Eshitasizmi meni? Eshitasizmi? Sizga nima bo'lyapti desa, men ko'zimni ocha olmasdim-da. Hozir bir so'z aytsam, xuddi miyamda bitta qon tomiri yorilib ketadi, meni jonim chiqib ketadi deb o'ylardim-da. Keyin уже anglab, men bloklar yechilgandan keyin уже o'zimdan kasalliklar ketishni boshladi-da ustoz. Men shifoladim-da hamma o'zimdagi sog'lomsizliklarni. Kasalliklar ham degim kelmaydi, siz mana shu narsaga уже mana o'rgatib qo'ygansiz. Sog'lomsizliklarni o'zimda batamom shifoladim. Farzandimni hayotimga tortib oldim. Allohga topshirib, beminnatlikka ochilib, hech narsa kutish kerak emasligini anglagan holda bolajonimni vizualizatsiya siz etardingizda, hech bo'lmaganda vizualizatsiya qilib qo'yib harakat qilib qo'yish kerak inson. Yo to'rgandan olma pish og'zimga tush degandan kim beradi? Kim ko'tariladi? Kim rivojlanadi? Hech bo'lmaganda inson vizualizatsiya qilib qo'ysin. Mana shu narsalarni anglardim-da. Xo'p, hech bo'lmasa xayolan o'zimga ruxsat berib qo'yay. Bayonot qilayotgan paytimda savollaringizda o'zimni savollarimga javob olganman-da, prime efirlaringizda aytardim. Men xudo xohlasa bayonotdan shunaqa bo'lib chiqib ketaman. Mani shundoq kutib olishadi, mani uydagilarim bundoq kutib olishadi. Yozardim keyin. Bekorchilikda bayonotda, bekorchi bo'lganmizda, haqiqiy bekorchi. Keyin yozardim. Qanday chiqib ketayotganlarimni, o'qishlaringizga yozilayotganlarimni, manda o'zgarishlar bo'lishi kerak, nimadir bor, yozilishim kerak, yozardim. Qanday o'sha paytda yozgan bo'lsam, vaqtlar o'tib, oylar o'tib, kunlar o'tib, xuddi shu yozganlarim hayotimga kirib kepti. Endi anglab yetyapman, endi tushunyapman. Tug'ilgan kunimga o'zimga hech qachon komplekt men ravo ko'rmaganman-da. Men hattoki yaxshi gap ravo ko'rmaganman. Men oilamdan juda ham bir qanaqadir katta nima bilan sizni muchalizga biz komplekt olib bermoqchimiz debdi bular.
Mahal o bir magen. Ben uçuşunu başladım da ustaz. Yani kanaka dişot bana mamunar sana. Şuna kadar yaş kurup takama boşkası bu sayam aynen vur gülüp takol orama. Muhabbatta, sevgide, kursançilikde kegen narsa kalbden kuziz yunganizde kursançilik sıkılası ku. Mayitte kop giderken de bu şuna kadar kursançiliklerim de bana. Korvasın bana bu bola canımı tuğulgan kunu da onasıge soğuğa buldu. Bu turmuş, bu da hamas turmuş ortağımdan. İlahi ayoldan keyingi natijalarim bu. Mana shunaqa Pandora komplektlarini o'zimga tortib oldim hayotimga. Men ularga olib beringlar demadim, taklif kirgizmadim, namyok bermadim. Lekin bular bolalarimda qarab turib aytadiki, ona Pandora olamiz dedi. Pandora. Mani qalbim shuni xohlayapti, ko'rasizmi? Men aytmadim, qalbim shuni xohlayapti. Shulargacha tortib oldim. Men juda ham katta hali natijalar bilan bo'lishaman. Mani siz hayotga umidlarim qanaqadir so'nib qolgan paytda siz bilan Alloh uchrashtirdi-da mani. Hamma narsadan norozi holatda yashagan paytlarimda, butun insonlarni o'zgartirgim kelgan paytlarimda, o'zimni borimcha qabul qila olmagan paytlarimda o'sha qanaqadir haqiqatdan ham hatto mana davleniya shunaqangi yaxshi emas vaziyat bu o'zi bundoq anglab qarasam shu kasallikda ham o'zimga o'zim tortib olgan ekanman o'zi aslini olganda o'sha man ketardimda ustoz yana shu ketishda davom etgan bo'lganimda ketardimda yo bo'lmasam shu ma'noligi ko'zim ochiq qalbim ko'r ko'z ko'ryapti lekin man bu ko'r qalbing ko'rib tursa Allohni anglab tursang, hayotingdagi har soniyani mo'jizaligini anglab tursang, bolalaringni har kuni tongda uyg'onib, ona deb oldinga kelganini ko'rsang, atrofingdagi yaqinlaringni yuksalayotganini, ularning sog'lomligini, yurtingning tinchligini, osmonining musaffoligini, Alloh imkoniyatlariga yana ochib qo'yotganligini ko'rsang, qanday qilib inson minnatdor bo'lmaysan? Qanday qilib insonni ichidan chiqmaydi bu narsalar? Bunga mana kuratorimiz bilan boya yozishdim Nargiza, men sizga ishonaman dedim. Keyin men aytdim, ishonasizmi dedim kuratorimizga to'man Salima paga. Men hech narsaga tayyorlanganim yo'qman. Kecha ulana olmadik. Xayolimga ham kelmabdi nima chiqib gapirish kerak, nima deyishim kerak. Tushlarimga ham hattoki men anaqa qilmadim. Lekin meni qalbimda ulashish ayollarga mana shu narsani ulashgim keldi. Yaxshilik qilgim keldi. Bu ham bo'lsa kimdir ongiga anglash olgan bo'lsa meni qilgan xatolarimdan hayotimdagi yaxshi emas vaziyatlarimdan o'zimni o'zgartirishim kerak bo'lganligini anglaganimdan o'zlariga nimadir olgan bo'lsa yozilmasalar ham men xursand bo'laman ustoz. Siz sababchi Alloh bizni shu darajada yuksaklikka ochib qo'yganidan sizga doim o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Har doim aytaman, Alloh shu darajada meni kuch qudratga ega qilginki, atrofimga shunday yaxshi insonlar bilan meni ulashib qo'yding. Shu yaxshi insonlarni to meni hayotimga qancha umr bergan bo'lsang, shular bilan yashash, shular bilan energiyasida bog'lanish, shularga yaxshiliklarni ulashish, ular bilan chiroyli, go'zal natijalar bilan bo'lishib yurish. Qo'limdan kelsa, borimcha yaxshilik qilishga men ravo qilib, shuni shunga qodir qilib qo'ying deb men uje niyat qilamanda ustoz. Siz har doim aytasiz, Allohga hammasi oson-ku. Boshida bizda shunaqa bo'lardi. Ikkilanish bo'lardi-da. Men shunaqangi ilohiy ayolni tahlil darslariga kirganimda ikkilanardimda bo'larmikan bo'lmasmikan keyin aytardim to'xta keyin angladimki sen o'zing ishonmagan narsaga qanday qilib onging ishonsin qanday qilib qalbing ishonsin shuncha so'zlar shuncha Allohni tanitib turibdi ustoz senga shuncha bilimlarni berib turibdi to'xta azgina bo'lsa ham o'zing uchun harakat qil. Balkim yetar bu botqoqliklarda yashash senga. To'ymadingmi Nargiz dedim-da.
raskopka qilganman da ustoz, birinchi marta mana shu ilohiy ayolda raskopka qilganimda hayotimdagi bo'lgan vaziyatlarni mana shunaqa katta bir blok bilan ushlab qolgan ekanmanda, и o'lib ketishimga ham ozgina qolishimni keyin anglab yetdimda, bular manda kasallik bo'lib turgan ekan. Nima uchun men xafa bo'ldim? Nima uchun men insonlarni boricha qabul qilolmadim? Nega men bu musorlarni ko'tarib yurdim? Shunaqa yig'laganman ustozim, raskopkada ko'zim yumuq, bloklarimni bitta-bitta topaman. Shunaqa yig'laganman, Allohim ko'rsatganingga shukr. Topganimga shukr, anglaganimga shukr. Bu cheksizlikni, bu bilimni meni ongimga ko'rsatib qo'yganingga shukr. Hayotimdagi ayol kishini har bitta bloklari ko'proq erkak kishiga bog'liqligini ham mana shu raskopkada anglab yetib qoldim-da men. И bildimki, haqiqatdan ham mendagi eng katta kuchli bloklar erkaklardan kelgan bloklar bo'lgan ekan. Bu birinchi bo'lib o'z otam bilan to turmushga chiqqanimcha isyon ko'tarib urushib yurganim bo'lgan ekanda, meni otamdan qandoq xafa bo'lib, qandoq norozi bo'lgan bo'lsam, hayotimga xuddi shunaqangi erkak kirib keldi. Turmush o'rtog'im xuddi shu rollarni menga o'ynab berdi-da. Endi angladimki, otamni kechirdim, hayotimdagi erkaklarni kechirdim. Rosa ukamdan xafa bo'lardim. Yolg'iz ukam bizga yordam berish kerak, bizga qarash kerak. Uni vazifasi, uni burchi, u majbur, u majbur. O'ylar ekanman-da shunaqa. Keyin undan ham xafachiliklarni olib tashab, bloklarni yechib, unga xayolan sevgi berib shunaqa kuch qudrat topdim raskopkadan. O'zim yaqinlarimdan borib kechirim so'ralganlarimdan borib kechirim so'radim. Yuzma-yuz so'ralganlarimdan. Ularni sevishimni aytdim. Men o'rtamizda bo'lgan yaxshi emas holatlar bo'lgan vaziyatlar bekorga buncha blokni o'zimga olmaganman. O'sha vaziyatlarni eslatib, ularga shu qilgan ishlarimdan ulardan uzr so'rab, ularni boricha qabul qilib, sizlarni yaxshi ko'rishimni, Allohim sizlarni hayotimda sizlar meni borligingiz uchun sizlar uchun shukronani keltirishimni bilib qo'yishingizni xohlayman. Bir umr sizlardan minnatdorman. Sizlar meni hayotimda bir umr bo'lishingizni xohlayman deb, hattoki ukam bilan bo'lgan bloklarni yechishda ham juda katta ochilishlarga ochilib ketdim. Mehribon ukaga aylandi. Mehribon ukaga. Opajonim, men bugun qo'l bola osh qilyapman. Jiyanlarimni hammasini mashinaga solib olib keling. Opajonim, qayerga ketyapsiz? O'tib ketyapsiz aka, mashinangizni ko'rib qoldim. Qayting orqaga, jiyanlarimga men shashlik yoki nimadir berib yuboraman. Pishir, hozir bolalarga aytaman, pishirib berishadi. Endi bizning kafemiz bor. Hozir bolalarga aytaman, pishirib berib yuborishadi. Biz yangi narsa hozir menyuga qo'yganmiz. Sizlar ham yeb ko'ringlar. Ustoz, bu qanchalik baxt? Qanchalik baxt? Siz qanchalik baxtni berishga sababchi bo'ldingiz menga? Sizda bizga o'xshagan anglaganlar qancha sizda ustozim? Anglaganlar qancha? Hattoki menda shunaqangi bir onamni ham qabul qila olmagan ekanmanda boshida ustoz. Onamni ham inson o'zini tuqqan onasini qabul qila olmaydimi? Endi tushunib yetdimda shu narsalarni. Onani qandoq axir ona-ku? Meni dunyoga kelishimga sababchi bo'lgan otam bilan onam-ku? Alloh shular orqali meni berdi-ku. Meni yutug'im shularda dunyoga kelganim-ku. Nima uchun men ulardan norozi bo'ldim? Nima uchun men ulardan minnatdor bo'lmadim? Nima uchun men ularga mehr bermadim? Mana ilohiy ayoldan keyin onamni ko'ziga qaraydigan bo'ldim. Nima xohlayapti meni onam? Ko'ziga qarab o'qigim keladi. Ko'ziga qarab bilgim keladi. Yo'qotib qo'ygim kelmaydi onamni. G'animatligini bildim. Hayotning har bir soniyasi, har bir daqiqasini g'animatligini bildim. Sizi treninglaringiz, prof kurslaringiz birortasi bir-biriga o'xshamasligini ham anglab yetdim. Qanchalik inson bilimni cheksizligini ham anglab yetdim. Mana shu
siz bilan bog'lanib, sizni darslaringizdan o'zimga uje ongimga bilim olishni ko'rsatganimdan keyin bola bilan eplolarmikanman degan o'zimga ruxsat bermaydigan tomonlariga ham o'zimga ruxsat berdim. Prof kursingizda qatnashdim. Qanaqangi katta bir shunaqangi chiroyli anglashlarni oldim. Biz bilmagan, tushlarimga kirmagan hattoki chakralarimiz borligigacha ham anglab yetdim-da ustoz. Ana shular balansda bo'lishligini. Biz energiyamiz bilan butun dunyoga men bu dunyoni bu chekasida tursam, meni bir yaqinim mana siz, mana siz qalbimga shunaqangi joy olgansiz. Siz bilan xohlaganimcha cheksizlikka unala olishligimmi? Siz bilan sevgi bera olishligimmi? Yoki mana kimdir muhtoj bo'lsa, o'sha yerda turib yaxshilik ularni olishim kerakligini, bu narsalarda imkoni borligini anglab yetdim. Mana shu prof kurslaringizdan keyin, treninglardan keyin. Eshitasiz ustozim? Da, da, eshityapman. Eshityapman, mazza qilib eshityapman. Nargiza, men hozir sizni har bitta gapingizni diqqat bilan eshitdim. Bilasizmi nima uchun? Daraxt eksangiz, daraxt katta bo'lsa, soya bersa, mazza qilasiz-da. Bu daraxt meva bersa, undan ham mazza qilasiz-da. Men texnikalarni yaratgan vaqtimda bilganman. O'sha texnikalar, o'sha raskopkalar natijaga chiqarishini, natija bo'lishini. Lekin hozir sizdan eshitib, rost gapi, siz gapiryapsiz, men Allohimga shukr deb o'tiribman-da. Siz gapiryapsiz, men Alloh o'zingizga shukr deb o'tiribman-da. Bilasizmi? Shu darajada meni xursand qildingiz, Nargiza. Haqiqatdan ham juda xursand bo'ldim hozir. Ustoz, oldin men har kuni yig'lardim-da. Isyonda yig'lardim-da, Allohga bugun noshukurligimda yig'lardim-da. Endi men hozir yig'lasam, xursandchilik, baxtda, garmoniyada yashab yig'layman, ishonasizmi? Mehr olib, ich-ichimdan yig'i kelsa ham, bu faqatgina xursandchilik ko'z yoshlari bo'ladi-da. Anglagan holda. Bekorga yetmagan ekansiz. Anglab turib qilinglar, onga doim tasdiqni ko'rsatinglar. Qo'shimcha vazifalarni bajaringlar. Men o'sha paytda aytardim-da, nima? Bu hozir texnikada qilgan narsalarimni yozib o'tirishim kerakmi? Qildim-ku. Texnikada etdim-ku. Ongim eshitdi-ku. Yo'q, ong ko'z bilan ham ko'rish kerak ekan. Meni yozganlarimni ko'zi bilan ham ko'rar ekan-da u. Keyin har bir narsani, vazifani, texnikani, vazifalarini yozganingizda shunaqangi kodda yanayam kerak bo'lsa bloklar yechilar ekan. Kerak bo'lsa anglashlar olar ekansiz-da, yanayam ilohiylikka ochilar ekansiz. Men ilohiy ayolni o'ylaganman. Ustoz ilohiy ayolni shu darajada yaratibdiki, yillar vaqt ketsa ham bu narsani anglash qiyin bo'ladi insonga. Ustoz qanday anglagan ekanlar? Bolalikdan tortib, energiyadan tortib, negativ, pozitiv, bolalik, ota, farzand, ayollik energiyasi, erkaklik energiyasi. Alloh bizni shunaqa yaratib qo'yibdi. Haqiqatdan ham shu narsalarni ko'rib chiqqansiz-da u yoqda siz. Shu darajada katta, men o'ylaganman, ilohiy ayolda hamma narsani olsa bo'lar ekan. Keyin nimagadir menda ilohiy ayolda men bir 7 ta energiyani balansga keltirish texnikasini qilganimda aytganman, to'xta, insonda demak 7 ta chakra bo'lar ekan. 7 ta chakrada dastur bo'lar ekan, demak u yoqdagi energiyaga bog'liq bo'lar ekan hayotimiz. Qiziqib qoldim prof kursga. Men yozishni boshladim qizlarga-da. Qachon ochiladi art intuitsiya kursi? Yozilgim kelyapti, o'qigim kelyapti. Shunaqa intiqlik bilan aytvaman, to'lovlarim bor. Hech narsa qilmaydi Nargiza, ongim aytyapti. Hech narsa qilmaydi. Allohga hammasi oson. Shuncha anglashlarni olding, shuncha narsalarni qilding. Demak, bunisi ham bo'ladi. Yozdim us qizlarga, iltimos, menga imkoniyat beringlar, men art intuitsiyada o'qiy. Art intuitsiyada o'qiganimdan keyin izabiliyada boshladim.
treningda o'qishdi, uni texnikalarini olishni boshladim. Izabiliyada bildimki, birinchi marta bildim, insonni o'zini ruhiy uyi borligini anglab yetdim, ustoz. Ruhimni uyi borligini, ruhim man bilan faxrlanish kerakligini, mani bu dunyoga kelganimda Alloh qandaydir bir missiya bilan yaratganligini, o'zimni missiyamni topishim kerakligini angladim. O'zingizni missiyangizni toping deganingizda manga shunda keldiki, mani missiyam shunda anglashlar bilan keldiki, insonlarga yaxshilik qilish, yaxshilik tarqatish, yaxshilik qoldirish. Man o'zimdan yaxshilik qilishim kerak ekan. Insonlarga berishim kerakman. Mana missiyam. Bu yaxshilik biznes yo'lida bo'ladimi? Bu yaxshilik oilaviy, oilam yo'nalishida bo'ladimi? Tomi tagida bo'ladimi? Manga umuman farqi bo'lmay qoldi. Man faqat yaxshilik bergim keldi-da. Ruhiy uyimni topganimdan keyin ruhiy uyimda ichimdan kirib boryapman, ruhiy uyingizga kirib boring, kirib boring deb texnikalarda borvonman, ustoz, yeta olmayman-da. Bormikan-a? Qarang-da, on trans holatga tushgandan keyin shu darajada bo'lib qolarkanda. O'zi mamitda turibdi. Keyin o'zimga kelgandan keyin bildim-da, trans holatdan chiqqandan keyin. Mamitimda turibdi ekan ruhiy uyim, qalbimda, yuragimda ekan. Lekin trans holatda shunaqangi qorong'i tunelda ketyapman, yuryapman, yeta olmayman-da. Bor ruhiy uyim, bor, topishim kerak, bor. Shundoq kirib borganimda topdim, shunaqa yig'ladim. Ustoz, shunaqa yig'ladim. U yerda hech kim bir-biriga yomonlik qilmaydigan uyni topgandek bo'ldim-da, beminnatlikda. Hech kim bir-biriga yomonlik qilmaydi, debdi. Ustoz, shunaqa ko'rdim men u yerda hammani. Qarab turibman, mundoq qarayman atrofimga, manga hamma nimadir mana shunda turibdi-da, o'rab olganda man ustoz, o'rab olgan. Boricha, bu insonni biz himoyaga olganmiz. Bu insonni ruhiy uyini himoyasida ushlab turibmiz. Hech kim kelolmaydi. Nargiz, qo'rqma. Jonim, qo'rqma. Jonim, shunaqa gapiryapti. Ey, bu so'zlarni man tasvirlab beraman. Birovga aytsam, tushunmagan bu texnikalarni ko'rmagan inson yetsam, balki mani jinni deb o'ylar. Lekin man sog'lomman. Man baxtli ayolman. Man baxtli onaman. Man angladim yana bir narsani. Ayol bo'lib tug'ilish bu dunyoda juda katta baxtligini angladim. Ayol bo'lib tug'ilish. Ayolligimni qanaqadir qabul qilolmagan paytimda o'g'il bolaga o'xshagim kelardi. Kuchli bo'lib o'zimni ko'rsatgim kelardi atrofga. Qilib qo'yaman, eplab qo'yaman, hali ko'rasan. Har bir narsani ko'rasan, qilib qo'yaman, isbotlab qo'yaman senga, derkanman-da. Nuhul kimgadir nimanidir isbotlagim kelgan ekan-da, ustoz. Keyin tushundimki, man o'z borimcha qabul qilishsin. Kambag'al Nargiza bo'ladi. Kambag'al degim kelmaydi, ko'ryapsizmi? U so'zni ham ishlatmayman. Misol, oddiy Nargiza bo'ladimi? Boy badavlat. Boy badavlat deganda qanaqa? Anglagan boy badavlat inson ana o'sha boy badavlat inson bo'lar ekan-da, ustoz. Anglamagan inson boy bo'la olmaskan. Millionlab puli bor odamlar anglab yashamaydi-da. Buni anglaganingizdan keyin hayotni qanchalik go'zalligini, Allohning har bir ne'matiga shukronalik qilib yashash kerakligini anglaganingizdan keyin bilarkansizki, men hozir shunday darajada o'zimni anglash olganman. Agarda mani hech vaqt qoyim qolmagan taqdirda ham man o'zimni dunyodagi eng boy, har bir narsani beminnat ko'ra oladigan ayol deb o'zimni qabul qilaman. Oldin nima o'g'il bola bo'lib tug'ilmaganman? O'g'il bola bo'lib tug'ilishim kerak edi o'zi. Onaga shunaqa deydimi? O'zi mani o'g'il bola qilib tug'ib qo'ysangiz bo'larkan, nima qiz bola qilib tuqqansiz? Baribir mani xohishlarimni bajarib berolmayapsiz. Baribir unaqa, baribir bunaqa. Aytyapman-ku. Nahot inson 36 yil o'zim bilan urushganman-da, ustoz. 36 yil o'zim bilan urushganman. Inson o'zimni endi bilib olaman, o'zimcha o'ylar ekanman. Dushmanlarim judayam ko'p. Atrofimda dushmanlarim bor. Ular mani ko'ra olmaydi. Ular manga unaqa ular. Yo'q.
ular düşman bo'lmagan. Mani ichki ichimda dasturimni bechoralar ko'rsatib bergan. Endi hozir o'ylaymanki, ular bechoralar qiynalib ustozlik qilgan menga ular. Hattoki o'shalarga rahmat aytgim keladi. Bechoralar shuncha qiynalib menga rol ijro etib bergansizlar deyman. Mani dushmanim bo'lmagan ekan hech qachon. Men o'zim tortib olgan ekanman hayotimga. Ishonasizmi? Sevgi nimaligini bilmagan, o'zi bilan bir umr olishib yurgan, bir umr qanaqadir qiyinchilikda yashagan. A endi hozir Allohimga behisob shukr. İnsanlarga yaxshilik ham qilyapman. Qo'limdan kelgancha tarqata olyapman, energiya beraman. Minnatdorchiliklar eshitaman. Hammasi sizi sharofatingiz bilan, sizi texnikalaringiz, raskopkalaringiz, bizga bergan bilimlaringiz bilan. Men sizi uchun sizi tanlab, qalbimga joylab, kirib kelib, sizga yozilib turib, o'zimga hayotimga ruxsat berganimdan bir umr Allohimga shukronalik keltirib minnatdorchilik bildiraman. Mana O'zbekistondagi ayollarimizga, o'zbek ayollarimizga taklif qilgan bo'larmidingiz ilohiy ayol treningimizni? Ustoz, bilasizmi? Manda agarda Alloh meni kuch qudratga ega qilib qo'ysa, hammasini to'lovini o'zim to'lab bergan bo'lardim. Hamma ilohiy ayolni o'qisin degan bo'lardim. İshonasizmi? Cheksizlikka ochib qo'ysin, menga o'xshab yashasin, menga o'xshab baxtni his qilsin, menga o'xshab kechirsin hammani, Allohni tanisin, Allohni yaqinlaringizni ko'rish baxtligini bilsin. Bilsin, ko'rsin. Men agar kimidir nimasigadir sababchi bo'lsam, agarda men hammasiga to'la o'qib bergan bo'lardim. Bu dunyoda har bir inson baxtli bo'lishga haqli. Bu narsani nimaga aytibman? Bu texnika raskopkalardagi olgan anglashimda bilganmanki, avvalambor inson o'ziga ravo ko'rgan narsani undan-da ko'prog'ini atrofiga ravo ko'rish kerak ekan. Yaqinlaringizga ravo ko'rishingiz kerak ekanda, ana shundagina Alloh sizni o'zi kutmagan holatda, siz bilmagan holatda sizni taqdirlab mukofoti bilan siylab qo'yar ekanda. Shu narsani bildim. Qalbimni ko'zini ilohiy ayolda ochdim. Men undan oldin ham 3 yil, 3 yil o'qidim, o'qimadim deya olmayman. O'qidim. Harakat qildim, kurashib ko'rdim. O'zimni o'zgartirishga harakat qildim. O'xshata olmadim. Nimaga dur ongim tasdiqlarini ko'rmadi. A uni keyin bildimki, ildizni topa olmadim. Keyin bildimki, insonni har bir narsada daraxt, mana siz aytasiz-ku, daraxt ekkanda daraxt qayerdan ko'karadi? Tomirdan boshlab ildiz olib, ildiz otib, ana undan keyin yashnab ko'karib, mevali daraxt bo'lsa mevaga kiradi. Gullik bo'lsa, misol, gul berib bizni bahridilimizni ochadi. Shu narsani anglab yetdim. Demak, men ildizimni topishim kerak bo'lgan. O'sha paytlarda men o'sha kurslarda ildizimni topa olmaganman. Ana o'shanchun ongim ko'rmagandan keyin, inson qanaqa qilib o'zini boricha qabul qilmasa, atrofdagilarni kechirmasa, beminnatlikka ochilmasa, qanday qilib baxtga ochiladi? Shuni bildim. Ilohiy ayolda shuni angladim. Ildizimni topdim-da. Ildizimni topganimdan keyin bloklar uje yechilishni boshladi-da. Bloklar, raskopkalar aytaman-u. Har bitta mana 4 ta raskopka, desa raskopka deganda nomini bir xil narsa tushunganman-da boshida ochilganimda. Pochtamizga ulab bizni ochib berganingizda raskopka yo'q. U raskopka 4 ta, 4 tami, 5 tami, nechta raskopka bo'lishidan qat'i nazar har bitta raskopka har xil blokni hayotingiz davomida o'zingiz orttirgan bloklarni yechishga ishlar ekan. Shu narsani ko'rsatib berishga mo'jallangan raskopkalar bo'lgan ekan. Uni men keyin angladim. Endi hozir menda shunaqa anglanuvlar bo'ladiki, bir kun Allohim bilan ulanib ilohiy himoyaga kirib olmasam, ana Alloh beminnat deysiz-ku har doim. Koinotda cheksiz, har bir narsa cheksiz, faqat biz o'zimiz bilsak, qabul qila olsak bas, o'zimizga ruxsat bersak bas. Mana shu ilohiy himoyada, ilohiy ayoldagi mana texnikani, ilohiy himoya texnikasini juda ham yaxshi ko'raman.
har kuni o'zimga qavomasam qanaqadir sizdan Allohdan uzoqlashib qolgandek bo'lamanda ongimga bitta ko'rsatib olib shundoq 20 sekund o'zimda ushlab turaman shu narsani ana endi man Allohni himoyasidaman oldinlari yo'lga chiqsam etardimda yo'ldan sekin yurishim kerak rulda o'tirganimda ehtiyot bo'lishim kerak mana bunaqa bo'lishi kerak mana bunaqa bo'lishi kerak mana bunaqa bo'lib qolishi mumkin mumkin degan narsam bo'lib qolardi ustoz mumkin degan narsam endi hozir ishonasizmi hozir qor yog'ib tosh yog'ivormaydimi ko'chada man o'zimga o'zim aytaman man ustozimni bergan bilimidaman ilohiy himoyasidaman hech qachon hech kim manga ollohni ruxsatisiz manga yaxshimas vaziyatlarni olib kela olmaydi deb turib shunaqangi qalbim xotirjam bo'lib qolganda qalb xotirjamligiga erishganmanda butun hozir urug' aymog'imdan tortib biznesimgacha yaqinlarimgacha ilohiy himoyaga olishni o'rganib olganman cheksizku deb qo'yaman молодец ollohimda cheksiz молодец shunaqa bolalarim kasal bo'lsa ham bir yaxshi masala nima bo'lib qolsa to'xta to'xta Nargiz hozir nima bo'lyapti mani bolalarim man o'zimni bu joyimda o'zimni to'g'irlab qo'yishim kerak ekan shundoq o'tirib o'zimni ustimda ko'p vaqtim ketmaydi oldin juda qiyin deb o'ylardim 10 minut vaqtimni sarflayman shundoq ongimga ko'rsataman qayta xato qilib qo'ygan edim bo'ldi shuni topib olaman bolalarim ham o'z o'zidan yaxshi bo'lib xuddi ko'rmagandek bo'lib mani уже esimdan chiqib qoladi ustoz ertasiga уже esimdan chiqib qoladi xuddi man u narsani kecha qilmadim ko'rmadim как будто bo'lmadi bizni hayotimizda endi qarangda bu texnikani раскопкаlarni kuchini mana hozir 36 yil man yilni boshida mana 1 yil bo'ladi siz bilan o'qiyotganimga 36 qiyinchiliklarda o'zimga uzilib qiyinchiliklarda o'zimga ko'tarib yurgan narsalarimni o'zim o'sha paytlarda qanchalik qiynalganmanda chiqib ketishgada shu vaziyatdanda endi o'yladimki bildimki 3 oyda ongimni dasturladim shu darajada oson bo'lgan ekanku hayotimni go'zallikka o'zgartirib yuborish 3 oy yetgan ekanku manga endi hozir ortga qarasam ko'rinmaydida ustoz manda ko'rinmaydi o'sha negativlar ko'rinmaydi demak man chiqarib tashlaganman deb o'ylaymanda o'tiraman o'ylab eslab yana bir раскопкалар qilib ko'rishga harakat qilaman manga kelmaydida shu раскопкаlarni ichida ham manga g'oyalar keladi pozitivlar keladi bunaqa qilishim kerak unaqa qilishim ani blok topishim kerakligi esimdan chiqib qoladi ustoz yo'qda har bir inson bu degani mana hozir yana mani eshitayotganlarga ozgina tushuncha berib ketmoqchiman ilohiy ayolni o'qib oldim bo'ldi mani hayotimga hech qachon hech kim yaxshimas vaziyatni ko'rsata olmaydi degani emas har birimiz biz ko'tarilyapmiz rivojlanyapmiz siz o'zingizni bergan bilimlaringiz asosida anglaganman to'lqinlardan ko'tarilib tepaga chiqyapmiz har bir anaqa o'zini sinovlari bo'ladi o'zini imtihonlari bo'ladi faqatgina biz uni qanday qabul qila olishligimizda eski oldingi ilohiy ayolga kelmagan Nargiza bo'lganda imtihonni isterika bilan voy dod deb qabul qilib olgan bo'lardida yig'lab qabul qilgan bo'lardi hammadan norozi bo'lib qabul qilgan bo'lardi hozirgi imtihonlarni bundoq qarayman bu mani bitta pog'ona tepaga sakrashimga kelgan imtihon fikrla Nargiz fikrla ko'taril o'z ulg'ay ruhiy rivojlan и bu insonga rahmat aytib ket negativ dasturni kichkina ko'rsatib qo'ysa ham negativ ko'rgim kelmaydida какой-то bir 5 daqiqada man ketaman u vaziyatdan umuman ololmayman ustoz qanchalik baxtga mani ochdingiz ololmayman haligi negativni ham ilohim ololmayman bir butun umrim insonlardan rozi bo'lib ollohdan rozi bo'lib minnatdorchilikda yashab ollohni bergan ne'matlariga shukronalik keltirish bilan o'tishini so'rayman kelmasin manga u negativlar katta rahmat sevaman ustoz butun dunyoni sevishni o'rgandim ochilishni o'rgandim insonlarni sevishni o'rgandim ularga
o'zimdan ko'ra ko'proq baxt berishni o'rgandim. Olinglar deyman, insonlarga olinglar. Keyin shunaqa bo'ldimki, xayolan Allohga yaqin bo'lgan insonlarning energiyasiga ulanib ko'rgim keladi. Xayolan juda ham kuchli biznesmenlarning biznes energiyalariga ulanib ko'rgim keladi. Shu narsalarni o'zimda sinab ko'ryapman. Anglashlarim olyapman-da, fikrim, ongim tasdiqni ko'rayapti-da, sirozi hayotimga kirib kelishni boshlayapti. Boya men gapim chala qoldi, 20 million tortib olgim keldi desam, birinchi bo'lib 5 milliondan boshladi-da, darro 20 millionni men 13 kunda tortib oldim. Ana. 13 kunda. Ana, tabrik. Men 13 raqamini yoqtirmagan ekanman, do'stlar. 13 raqamini oldinlari. O'shanda yana bitta kuchli insight keldiki, 13 raqamini yoqtirmasding, Nargiz. 13 raqamida Alloh seni shu niyatingni ham amalga oshirib qo'ydi. Ana. Allohning har bir yaratgan kuni go'zal. Har bir yaratgan sanasi go'zal. Uni Alloh yaratib qo'yibdi. Allohga ishoningizlarmi? Allohga gumoninglar bormi? Degan so'zlaringiz quloğimda jarang-jarang taqillab, ziraklarim xuddi mandachi bir eho bilan kelardi-da, ustoz. Allohga oson-ku, ishonmaysizlarmi Allohga? Qarang, na qadar qalbimiz ko'r bo'lganda, na qadar botqoqlikda yashaganmiz. 108 agarda mana erishgan natijalarimni 180 gradus bilan baholash kerak desa, men roziman. Agarda undan-da yuqori baholashda imkoni bo'lsa, fan tilida undan ham yuqori natijalarga chiqqan, o'zini anglagan, tan olgan baxtli ayolman. 7-chi osmon emas, bilmayman men, butun Allohimni yaratgan 18 ming olamida uchib yurgan ayol deb o'zimni qabul qilganman hozirgi kunda. Sevaman, o'zimni ham sevaman, aqlim sizni ham sevaman. Katta rahmat. Ustozim, kitob etaman doim sizga. Anglashlarim olsam roman bo'ladi. 100 varoqli kitob hech narsa bo'lmaydi. To'lib ketadi, to'lib ketadi. Ustoz, mash iloh ayolda shukronalik oldinan sizga ko'rsatganman. 3 ta daftarim to'ldi, ustoz. Allohga minnatdorchilik. Ichida siz ham borsiz. Siz sabab anglaganlarim, ustozim. Bilimlaringiz ilohim ziyoda bo'lsin, omadingizni bersin. Nimayki qalbingizdagi ezgu yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, hammasi amalga oshsin. Men sizni birinchi o'sha videoyingizda ko'rganimda aytganman. To'xta Taliya mana shu sovg'a videosini berganingizda iloh ayolda. To'xta Taliya, sen yaratmoqchi dunyo shu emasmi? Mani o'zimni dunyoyim bo'lish kerak. U yerda faqat yaxshi insonlar yig'ilish kerak. U yerda faqat yaxshiliklar taralish kerak. Mana shu sani dunyoing. Kelajak insonlari akademiyasini ochishimga shu sabab bo'lgan deganingizda, mana shu narsani ham anglaganman-da, kelajak insonlari akademiyasi. Demak, men qayerda bir burchakdagi O'zbekistonning bir qishlog'idagi ayolga, ustozim O'zbekistondan ketgan bo'lsa ham, Izroilda ne insonlardan bilim olib, shu insondan bilim olish menga nasib qildimi? Demak, ustozimni kelajak insonlari biz bo'lamiz, deb men shuni ham anglaganman-da. O'zbekistonga bizga bergan imkoniyatlaringizga, biz uchun yaratib qo'ygan platformalaringiz, uni qulayliklari, zoom platformalaringiz qanchalik siz shunday darajada mukammal o'ylab, mukammal siz ichingizdagi boringizni bergingiz kelib, beminnat bilimlaringizni bo'lishingiz keldi-da, ustoz. Chunki siz tabibligingizni ham o'shanda angladim-da, demak, mana ustoz, sizni biografiyangizni ham boshida kirmasimdan oldin tanishganman. Ustoz, shuncha narsalarni ko'rib, tabib boshidan o'tkazganda tabib bo'ladi. Mana anglab yetyapmanki, endi o'ylab qarasam, men ham tabibman ekan, ustoz. Siz meni tabiblik darajasiga chiqarib qo'yibsiz-da. Men ham tabib bo'ldim, ustozim. Angladim, davoladim. Endi meni oldimga kimdir yordam so'rab kelsa, men ham yordam bera olaman. To'g'ri yo'lga sola olaman. Hech bo'lmaganda maslahat bera olaman. Hech bo'lmaganda
yo'l ko'rsata olaman. Yo'l, iltimos, sen bir marta o'zing uchun harakat qilib ko'r, o'zingdan ayama. Mana bir martagina hech bo'lmaganda masalan ilohiy ayolga yozilib ko'r. Bu sizni yaratgan treninglaringizni mumunchaginasi deb o'ylayman, lekin natijasi ustoz dunyo bilan tengda. Buni natijalarini agar ulashsam borku, olinglar, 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 faqat bergim keladi-da. Qani mani Alloh shunaqangi beminnat ochsin ilohim, duo qilaman. Siz ham duolaringizni olgim keladi, har doim ko'rgim keladi. Energiyangizga ulanib, yuzlaringizdan, qo'llaringizdan o'pib minnatdorchilik bildirgim keladi. Xayolan bildiraman har doim. Ruh bilan ruh gaplashadi deyishadi-ku. İlohim, man ruhim sizga yetkazib borsin. Shu treninglarni yozib, biz uchun harakat qilib, dunyo ayollariga yaxshilikni ravo ko'rib, Alloh sizni shunga sabab chiqib, ongingizga anglovni berib, shu ishlarni boshlaganingiz uchun sizga boshim yerga tekkuncha ta'zimdaman ustoz. Katta rahmat. Agar yerga kirish kerak bo'lsa, yerga ham kirib ta'zim qilaman. Katta rahmat, Nargiza, shukronalik keltiraman. Yana bitta narsani aytib o'tayim ustozim, juda katta anglashda bu ham. Men oldin o'zimga qabul qila olmagan paytimda aytardimda ko'ylak kiyish menga yoqmas edi ustozim. Keyin bildimki, ayol o'zini nafosati bilan ayol ekanda. Keyin bildimki, sizni texnikalaringizda u yoqdagi raskopkalardan keyin anglaganimda biz ayollar moddilik energiyasini yerdan olar ekanmizda. Alloh bizni shunaqangi kuch qudratga ega qilgan ekanki, bizga shu yer ham Alloh bilan yaxshilik berib turar ekanda. Yer energiyalarini ulanganingizdan keyin o'zingizda vibratsiyani oshirganingizdan keyin men ranglarga ochildim. Oldim, faqat sochimni bir masalaga qilib bitta ana formada yursam bo'ldi. Men undan boshqasi xunuk ko'rinadi. Qayoqda? Sochimni xohlagan prichoskamga qilaman, qabul qilaman, atrofimdagilar zo'r yarashibdi deydi. Xohlagan rangimni kiyaman, atrofimdagilar aytadi, "Rosa chiroyli yarashibdi, ochibdi sizni. Vapshe chiroyli" deydi. Endi bilsam, biz o'zimizga ruxsat bermasdan har bir narsani ushab turar ekanmizda, bechara haligi yopilgan eshikni tagida turar ekanmizda. Alloh qaytar ekan-ku, yopilgan eshikni tagida ko'p turib qolma. Keyingi eshikni oldida bilmaysan, undan-da go'zal, undan-da chiroyli narsalar seni kutib turganini. Men o'ylab qarasam, agar anglagan bo'lganimda bundan ham go'zal natijalarga erishardim, lekin hali ham bo'lsa ming shukronalik keltiraman. İlohiy ayolga yozilishimga sababchi bo'lgan insonlarga ham shukronalik keltiraman. Mani bolnitsada yotgan Gulnoza degan sherigim sababchi bo'lgan. Agar mani mabodo eshitayotgan bo'lsa, shu insonga ham juda ham katta minnatdorchiligim bildiraman. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Har birlaridan mani siz bilan uchrashtirib qo'yganidan, sizga YouTube'da podpishik bo'lib, kuchli savollarimga, anglashlarimga javob olganimdan ming shukronalik keltiraman ustoz. Oldin o'ylardim, burgut olsam nima menga xizmat qiladi bu? Ahamiyat bermaskanman. Qancha yillik yaxshi narsalar ma'rifatimga kirib kelsa ham, menga nima uchun xizmat qilishini ongim anglamagan ekan. Endi ongim bozorlik qilib kelamiz. Ochaman narsalarimni joylashtiramanda qalbimdan xotirjam bo'lib, mana bu oddiy gurgut menga nimaga xizmat qiladi? Agar shu gurgut bo'lmaganda nima bo'lardi? Endi bilib, oddiy ming so'mli gurgut mani hayotimga qanchalik o'zgarish, qanchalik komfort olib kirar ekanda, shuni ko'ra olishdan o'rgandim. Kichkina narsalardan boshlanar ekan har bir narsa. Kichkinagina anglashlardan boshlanar ekan har bir narsa, kichkinagina anglashlardan boshlanar ekan katta natijalar. Shu narsalarni ham anglab yetdim ustozim. Oldin o'ylardim, men ikkita odam ichida gapira olmayman deb o'ylardim. Dunyo odam ichiga solib qo'ymaydimi? Mani tilim emas. Qalbim gapiryapti. Qalbim hech qachon meni aldamaydi. Qalbim hech qachon menga yaxshi emas vaziyatni ravo ko'rmaydi. Aqlim 36 yil meni qiynadi. Qalbim bilan kelisha olmaganimdan.
Endi qalbim bilan kelishib olishni o'rgandim. Ongimga qalbim ko'rsatishni o'rgandim. Texnikalarga hayotim mobaynida yotilab olganman ustozim. Yotilab olganman har bitta so'zlarini. Man so'zma so'z aytib bera olaman. Hozir menga aytsangiz, qaysi texnikani, menga shu texnikani aytib ber desangiz, man so'zma so'z aytib bera olaman. Man xayolanam o'zimga o'zim qilib ketaman shu narsalarni. Xayolanam. И menga shunaqangi natijasini ko'rsatdi. Xayolan qilib qo'ydim, go'ja unaqa berilib qilmagandim. Deymanda, menga ertasi kunga уже hayotimga o'z-o'zidan kirib kelganda aytaman, voy Allohim ey, nahotman shu narsalarni oldin bilmaganman deymanda. Уже kecha hazilga qilib qo'ygan texnika menga shu darajada baxtga, shu darajada ne'matga, men tomonga xizmat qilishni boshlagan, men tomonga hayotimga kirib kelishni boshladi deb aytib tugata olmaymanda ustoz, bu bilimlarni bilmaymanku. Bebahoda ustoz, boshida nima uchun men o'zimga ruxsat bermadim ekan deb o'zimni aybdorlik qilsa ham bo'ladi. Ustozga nisbatan noto'g'ri fikrlab qo'ygan ekanman. Bebaho bilim bo'lgan ekan-ku Nargiz. Nima uchun san, demak san shuncha vaziyatlarda shu paytgacha insonlarni ustida noto'g'ri fikrlaring ham yuritgan paytlaring bo'lgan ekan. A endi hozir har bir insonni to'g'ri tushunishga harakat qilaman, eshitishga harakat qilaman. Oldin faqat mani eshitish kerak ekanman ustoz. O'chira vazingni, jim o'tirgin, mani eshitgin yoki bo'lmasam o'zimdan katta bo'lsa, siz jim turing, oldin mani eshitasizmi yo'qmi? Shunaqa o'ylar ekanmanda. Men o'zimni shu darajada Allohni yaratgan bir quli va insonlardan o'zimni ustun qo'yib qo'yganmanda, bandaman. Eshitishni bilmagan ekanman. Texnikalar menga eshitishni o'rgatdi. Quloq solishni o'rgatdi. Insonlarni ham eshitishni, ulardagi bo'layotgan o'zgarishlarga nima bilandir mandan ozgina bo'lsa ham yaxshilik qolishi yo'llarini izlashni o'rgatdi. Ustoz, boringizga shukr. Katta rahmat. Sizni yaxshi ko'rib sevaman. Katta rahmat. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, sizlar ham yaqinda ochiladigan 100% yangilangan, yangi texnikalar bilan bo'ladigan ilohiy ayolga qo'shilishingiz mumkin. 6 oy davomida mana Nargiza 3 oyda chiroyli natijaga chiqdi. Ilohiy ayolimiz treningimiz 6 oy davom etadi va 6 oy davomida sizlar ham ajoyib natijaga chiqasizlar. O'zingizga yordam bering azizlarim. O'zingiz uchun kelinglar, o'qinglar, rivojlaninglar, baxtli ayolga aylaninglar azizlarim. Nargiza, katta rahmat sizga. Ustoz, sizni qancha eshitsam ham kamdi bilasizmi? Mana shuncha o'qishlaringizni o'qiymanku, savol javoblaringizga ham kiramanda. Yana anglashlar olaveramanda. Hattoki agarda insonlar mana ayollar eshitayotgan bo'lsa, o'zingizlarga ruxsat berishlarini so'ragan bo'lardim. Hattoki iltimos qilgan bo'lardim. Hech bo'lmaganda agarda to'lov qilishga o'zingizlarga ruxsat bera olmasanglar, bepul webinarlarda qatnashib, o'zingizlarga yaxshilik, qalbingizga, ruhingizga yaxshilik qilinglar deb mana shu narsaga maslahat bergan bo'lardim. Anglashlarini har bir ayol baxtli yashashga haqli ekanda, har bir ayol baxtli bo'la olar ekan. Buni faqatgina o'zi xohlasa. Siz hech qachon shunaqa ko'p menga tushuntirgansiz bizga. Inson o'zini o'zgartirmaguncha tashqaridan hech kim kelib o'zgartirib qo'ya olmaydi. Bilimlaringizda shu narsani ham anglab yetdimda. Ruxsat berish kerak ekanda, biz ayollar ruxsat berishimiz kerak ekan. Biz ayollar yaratuvchimiz, bizdan avlod qoladi. Demak, balkim deymanda, o'zgarish vaqti kelgandir. Shuncha qiynalib yashaganlarimiz balkim yetar. Balkim biz ham yaxshi hayotga o'zlarini ravo ko'rsa, o'zlaridan yaxshi, chiroyli, go'zal avlod qoldirsa, ongi toza avlodlarini tarqatsa, bu dunyo yaxshiliklarga to'lib toshib ketsa, bu baxt haqiqiy kelajak insonlarini yaratsa, bu baxt deb o'ylayman. Hech bo'lmaganda bepul webinar, treninglarda qatnashishlarini so'rab qo'ygan bo'lardim ustoz. Katta ruxsat berishlarini so'rardim o'zlariga. Katta rahmat. Savol-javoblarda ham juda ham katta anglashlar bor o'zlariga.
hiç olmasa şu savol cevaplarda katnaşlarım sorup kalardım. Ma aldın hatta ki savol cevapta ozum yazıp durup savollarım bir olmayan mende ustaz. Şu derecede mendim. Ma uspeç kıl olmazdım da. Sizge savol bergim kelardı da. 20 ta tolup kalardı da uspeç kıl olmazdım. Vay kop kettim derdim de. Ey de öyle bir şu tanem negatif izleşke hareket kıyam mende. Korbasın ma şu derecede negatif ayol bugün mü? Ma. Ma o negatifliği meni hiç kim kaytar olmaydı. Eğer ma başımda bıçağı bulan keseyim ma negatif hiç kim kaytar olmaydı. Ongim şu derecede dasturlandı. Umrum boyu pozitifte yaşayayım. Bunun için sizi her daim ta Allah canım ama günçe sizi dua kılama. Farzantlarımı geleceği için hem cüdeyem kodda yordam bugün bilim aldım da uzun hesaplayma. Hali geçem. Katta rahmat azizim. Rahmat azizlerim. Sevaman sizi. Sevaman. Azizlerim. Barçengizmi. İroqi ayol treningimizde kutup kalamız. Albatta koşulinler. Hayotingizni o'zgartiring, dasturingizni o'zgartiring. Agarda sizning hayotingizda yaxshi emas holat ro'y beryaptimi? Bilingki, zudlik bilan ilohiy ayolga qo'shilishingiz kerak. Agarda turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlar tiklanmayaptimi? Bilingki, zudlik bilan ilohiy ayolga qo'shilishingiz kerak. Agarda o'zingizni baxtli his qila olmayapsizmi? Unda zudlik bilan ilohiy ayolga qo'shilishingiz kerak. Azizlarim, barchangizni sevaman. Bugungi efirimiz nihoyasiga yetdi va barchangizni ilohiy ayol treningimizda kutib qolaman. Nargiza azizam, katta rahmat. Boringizga shukr. Rahmat ustozim. Sizga ham. Salomat bo'linglar. Hammani sevaman, butun dunyo ayollarini. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling.